Salom hammaga. Bugun sizlar bilan Leroy. Men, bilasizlar, Roblox o'ynardim. Roblox o'ynayotganimda, ko'ringlar, kimni topib oldim. Kamronbek 8658. U bolani nimaga qiziqasizlar desanglar, u Minecraft bo'yicha birinchi o'rinda turib, Bedwars o'yinchilar bo'yicha to'rtinchi o'rinda turadi. Ya'ni jahon bo'yicha to'rtinchi o'rinda turadi. O'zi ham yozyapti. "Salom bolalar, Ali Royalofta bilan uchrashdik", dedi. Sizlar bu bolani yaxshiligini bilmaysizlar. Bu bolani ichida dardi, lekin hech kimga ayta olmaydi. Короче, bolalar, obuna bo'lishni unutmanglar. Bu bolam bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, sizlar ham haligi nomini yozib olinglar. "Hozir kelaman, bolalar", deb yozib ham qo'yibdi. Bolalar, hammaga xayr, chao. Bu bolani kimdir eslasa, kommentga yozib ketsin. Obuna bo'lishni unutmanglar.